O'zingiz va yaqin insonlaringizni sog'lig'iga befarq bo'lmang. Agar siz gijja va me'da qurtlarini yo'qotib 10-15 kiloga semirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oq dog' va psoriazni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, 100% soch va soqol chiqarmoqchi bo'lsangiz, qorinlarni yo'qotib press chiqarmoqchi yoki bir oyda 10 kiloga ozmoqchi bo'lsangiz, agar sizda urologik muammolar bo'lsa, sof savdoga murojaat qiling. Mahsulotlarimiz kafolatga ega. Andijonda ayollar to'lanmagan kompensatsiya sabab ochlik e'lon qildi. Facebookdagi Xalq fikri guruhida Andijon viloyati Baliqchi tumanidan ayollarning video murojaati joylashtirildi. Videoda tumandagi katta avtomobil yo'liga turib olgan, ochlik e'lon qilamiz yozuvlarini ko'targan 8 ayol, bir erkak va 2 bolakay tasvirlangan. Biz prezident bilan gaplashamiz. Zeriklik qog'ozbozlikda hech qanaqa haqqimizga javob berishmayapti. Faqat aldashyapti. Hamma joyda arizalarimiz bor, ko'rib chiqilmayapti. Hech qanaqa bizga javob kelgani yo'q. Jonimizdan to'ydik. Ochlik e'lon qilamiz. Bugundan boshlab bir qultum suv ham ichmaymiz, tuz ham yemaymiz, non ham yemaymiz. Uyga ham kirmaymiz. Mana shu ko'chada kerak bo'lsa hozir asfaltga yotib o'zimizni tashlaymiz. Jonimizni hammamiz to'ydik. Va'dalardan zerikdik. Andijon viloyati Baliqchi tumani hokimlari bizni 1 yildan beri aldab kelyapti. Nima biz yosh bolamizmi? Kompensatsiya pulimizni undirishib bersin. Bizdan bank kelib bizni tirab, urib, eshiklarga chiqarib haydayapti. Nima bizdan hech kim xabar olmayapti? Prezident o'z maxsus montaj qurilish, o'z yog'moy sanoat va O'zbekiston milliy elektr tarmoqlarini tanqid qildi. Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida 17-sentyabr seshanba kuni sanoatni jadal rivojlantirish, mahalliylashtirish darajasini oshirish va ko'lamini kengaytirish masalalariga bag'ishlangan videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Unda mamlakat sanoatini zamon talablari asosida rivojlantirish, mahsulotlar raqobatbardoshligini oshirish va turini kengaytirish masalalari muhokama qilindi, deya xabar bermoqda Prezident matbuot xizmati. Eksportbop va import o'rnini bosadigan mahsulotlar ishlab chiqarish, yuqori qo'shilgan qiymat yaratishga yo'naltirilgan sanoat siyosatini yuritishimiz zarur. Mavjud xom ashyo va imkoniyatlardan samarali foydalangan holda mahalliylashtirish darajasini chuqurlashtirish va ko'lamini keskin kengaytirish ushbu sanoat siyosatining negizi bo'lishi kerak, dedi videoselektorda Prezident Shavkat Mirziyoyev. O'z maxsus montaj qurilish aksiyadorlik kompaniyasi, O'z yog'moy sanoat uyushmasi, O'zbekiston milliy elektr tarmoqlari aksiyadorlik jamiyati kabi korxonalar faoliyati tanqid qilingan. Prezidentning sanoat kooperatsiyasini yanada rivojlantirish va talab yuqori bo'lgan mahsulotlar ishlab chiqarishni kengaytirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida belgilangan tayyor mahsulotlar, butlovchi buyumlar, xom ashyo, materiallarning yangi turlarini o'zlashtirish bo'yicha ishlar ham tahlil qilingan. Vazirlar Mahkamasi Iqtisodiyot va sanoat vazirligiga sanoat kooperatsiyasini rivojlantirish bo'yicha amaliy choralar ko'rish, elektron kooperatsiya portalini tezroq ishga tushirib, sanoat mahsulotlarini yetkazib berish shartnomalarini elektron tuzish ko'lamini kengaytirish vazifasi qo'yildi. Abdulla Aripov Qashqadaryoda yangi ochilgan 8 ta neft konini ko'zdan kechirdi. Bosh vazir Abdulla Aripov 18-sentyabr chorshanba kuni Qashqadaryo viloyatida ochilgan yangi 8 ta neft konini ko'zdan kechirdi. Bu haqda Daryoga viloyat hokimligi axborot xizmati ma'lum qildi. Xabar berilishicha, bosh vazirning viloyatga tashrifidan maqsad yangi ochilgan neft konlarini ko'zdan kechirish va undan unumli foydalanishni yo'lga qo'yish haqida ko'rsatmalar berishdan iborat bo'lgan. Abdulla Aripov viloyatning Muborak, G'uzor va Nishon tumanlarida bo'lgan. Avvalroq Muborak investitsiya blokida yangi neft va gaz kondensati koni ochilgani hamda yangi konga Bahoriston nomi berilgani haqida xabar bergandik. General-mayor Qutbiddin Burhonov boshqa tizimga o'tkazildi. IIV jamoatchilik va ommaviy axborot vositalari bilan aloqalar boshqarmasi boshlig'i general-mayor Qutbiddin Burhonov Adliya vazirligi huzuridagi yuristlar malakasini oshirish markazi direktori etib tayinlandi. Bu xabarni IIV tizimidagi kun.uz manbasi ham tasdiqladi. Ayni vaqtda uning vazifasini boshqarma boshlig'i o'rinbosari lavozimida ishlab kelayotgan podpolkovnik To'lagan Abdullayev vaqtincha bajarmoqda. Buxoroda o'qituvchi pora olayotganda qo'lga tushdi.
Buxoro davlat universiteti pedagogika kafedrasi o'qituvchisi pora bilan qo'lga olindi. Ma'lum bo'lishicha, Buxoro viloyati departamenti tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida o'qituvchi kimyoviy ishlangan $3000 pulni pora sifatida olayotganda qo'lga olingan. U o'zi ishlaydigan fakultetga tanishini sirtqi bo'limga o'qishga kiritib qo'yish evaziga ushbu pullarni olmoqchi bo'lgan. Peterburgda millatchilar o'zbekistonlik muhojirni pichoqladi. Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida O'zbekiston fuqarosi millatchilar tomonidan pichoqlandi. Fontanka nashrining bildirishicha, Peterburgga Moskvadan kelgan 17-20 yoshli 4 millatchidan 2 nafari 16-sentyabrda ko'chada O'zbekiston fuqarosi bilan nizolashgan va uni pichoqlagan. O'zbekiston fuqarosi og'ir tan jarohatlari bilan kasalxonalarning birida reanimatsiya bo'limida saqlanmoqda. Politsiya 17-sentyabr kuni jinoyatni sodir etganlikda gumon qilinganlarni qo'lga oldi. Rasmiy ma'lumotda aytilishicha, qo'lga olinganlarning badanlarida fashizm ramzlari aks etgan tatuirovkalar, jumladan fashistik svastika va nemis maxsus otryadlarining belgilari bo'lgan. Ularga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov olib borilmoqda. Sog' va axborot tahliliy markazining bildirishicha, 2019-yilning yanvaridan avgustigacha Rossiyaning 14 mintaqasida millatchilar hujumlari qayd etilgan. Hujumlar oqibatida 5 odam halok bo'lgan, 26 odam jarohatlangan. Rossiyada O'zbekiston fuqarosi YPX xodimining qonuniy talabini bajarmay, unga tan jarohati yetkazdi. O'zbekistonning Sankt-Peterburg shahridagi bosh konsulxonasi O'zbekiston fuqarolari ishtirokida 2019-yilning 9-sentyabr kuni sodir bo'lgan hodisa haqida OVDda tarqalgan ma'lumotni tasdiqladi, deb xabar beradi TIV matbuot xizmati. Huquqni muhofaza qilish organlari bergan xabarga ko'ra, politsiya tomonidan to'xtatilgan avtomobil haydovchisi va 2 yo'lovchisi politsiya xodimining qonuniy talablarini bajarmay, unga tan jarohatlari yetkazgan. Haydovchi va bir yo'lovchi qo'lga olingan. 3-ishtirokchini qidirib topish va qo'lga olish bo'yicha choralar ko'rilmoqda. Jinoiy ish qo'zg'atilgan. Bosh konsulxona tomonidan mazkur vaziyat nazoratga olingan va Sankt-Peterburg shahrining tergov organlari bilan ishchi aloqalar o'rnatilgan. Konsullik huquqiy departamenti eslatib o'tadiki, Rossiyaning Shimoliy-G'arbiy federal okrugi hududida joylashgan fuqarolarimiz zarur vaziyatlarda mamlakatimizning Sankt-Peterburg shahridagi bosh konsulxonasiga quyidagi telefon raqami orqali murojaat qilishlari mumkin. +7 965 029 41 49 deyiladi xabarda. Olimxon Rustamov iqtisodiyot va sanoat vazirining birinchi o'rinbosari etib tayinlandi. Bunga qadar O'zbekiston Hisob palatasi raisining birinchi o'rinbosari lavozimida ishlab kelgan Olimxon Rustamov iqtisodiyot va sanoat vazirining birinchi o'rinbosari lavozimiga tayinlandi. Bu haqda Gazeta.uz xabar berdi. Iqtisodiyot va sanoat vazirining birinchi o'rinbosari lavozimi iyun oyida Ravshan G'ulomov prezidentning iqtisodiyot sohalarini rivojlantirish, investitsion va tashqi savdo siyosatini amalga oshirish masalalari bo'yicha maslahatchisi etib tayinlanganidan buyon vakant bo'lib qolayotgan edi. O'zbekistonlik 5 bokschi jahon chempionatining finaliga chiqdi. Boks bo'yicha Yekaterinburg shahrida o'tkazilayotgan jahon chempionatida 9-kun bellashuvlari yakunlandi. Biroz avval eng og'ir vazn toifasida Bahodir Jalolov ukrainalik raqibiga qarshi chorak final yo'llanmasi uchun jang qildi, deb xabar qildi O'zbekiston Milliy olimpiya qo'mitasi. Sonte Rogavaga qarshi bahs olib borgan Jalolov aniq va kuchli zarbalari bilan barchaning diqqat-e'tiborini tortdi. Bu esa hakamlarning yakuniy qarorida o'z isbotini topmasdan qolmadi va Jalolov ham chorak final masalasini ijobiy hal qildi, deyilgan qo'mita xabarida. O'zbekistonlik 5 bokschi chorak final bosqichida jang olib boradigan bo'ldi. Musobaqani Shahobiddin Zoirov, Miraziz Mirzahalilov, Bobo Usmon Baturov, Dilshodbek Ruzmetov va Bahodir Jalolovlar davom ettiradi. Shavkat Mirziyoyev Chili prezidentini Mustaqillik kuni bilan tabrikladi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev Chili prezidenti Sebastian Pinera Echenikeni Mustaqillik kuni bilan tabrikladi. Bu haqda prezident matbuot xizmati xabar berdi. Chili mustaqillik deklaratsiyasi 1818-yilning 12-fevralida rasman e'lon qilingan bo'lib, Ispaniya tomonidan 1844-yilda tan olingan. Kekkaygan Otabek Muhammad Zohid Ozodbek Nazarbekovga qo'l berib salomlashni istamadi. Bu dunyoni qaytar dunyo deydilar. O'zicha kekkaygan Otabek Muhammad Zohid Ozodbekning salomlash uchun cho'zilgan qo'lini olmadi va oxir oqibat Ibrohim Totillasga uzatilgan qo'li havoda muallaq qolib ketdi. Avvallari 40 yilda qaytsa,
Hozir 20 soniya ham o'tmadi-ya. Millionchi Alisher radarga tushib 2 million so'm jarima to'ladi. Million jamoasining a'zosi Alisher Botirov radarlar nigohiga tushib 2 million so'm jarima to'labdi. Bu haqda u o'zining Instagram sahifasi orqali ma'lum qilgan. Hajivchi shu bilan birga bir vaqtlar sahnada YPX xodimi obrazida gavdalanganini ham eslatib o'tgan. Eslatib o'tamiz, Alisher Botirov intervyularining birida shu kunga qadar YPX xodimlari tuzog'iga tushmay kelayotgani bilan maqtangandi. Manzura: ana shunday buyuk ummat bo'lganmiz. Xonanda Manzura o'z Instagram sahifasida o'tmishdagi g'aroyib bir odat xususida so'zlab berdi. Bilasizmi, Usmoniylar davrida uylarining darvozasi oldida ikkita bolg'acha turgan. Ularning biri kichik, biri katta bo'lgan. Kichigi bilan taqillatishsa, demak ayol kishi taqillatyapti deb darvozani ayol kishi ochgan. Kattasi bilan taqillatishsa, erkak kishi ekan deb darvozani erkak kishi ochgan. Bemor bor xonadon darvozasining oldiga bir dasta qizil atirgul qo'yilgan. Ko'chadan o'tayotganlar ularni ko'rib, bu xonadonda bemor borligini bilib, ovozlarini pastlatishgan. Ana shunday buyuk ummat bo'lganmiz.